Normal ki. Otursan bu? Meyakile. Reş oldu mu? Dadam ağırıp kaldı mı? Bu ne mi degene? Qarab tursam kan besimini ölçep atsan go. Bu nusqilib sınaq tekshirmoqda. Nusqilib? Bizning yangi tadqiqot nishonimizda shu o'xshamaydigan nusxalarni deb tekshiryapmiz. Yana kelib dadam bilan teng yoshliklarni. Shunga yaqindan yaqin dadamning qon besimi bilan temperaturasini o'lchab beqyapman shu. Boshqa ish yo'q. Unda deyine. Voy men shu yaqindan yaq dadamdan ansirab yurdim. Qarsam sen qon besimini o'lchab yuriysa. Shuni bilan shunda qo'rqib ketdim. Endi xotirjam bo'ldim. Bo'pti, kirib armon al, boshqa ish yo'q. Ada. Ya bo'ldi, boshqa ish yo'q. Alloh armoq. Birinchini unutib qoldim-ku. Neymiş bu? Ay vallahi. Bence bizden işten çırağı sokağa. Geldim. Ma'qul, rahmat. Men bo'lgandimi? Ko'nglim ajab bir xillam. Asli bir ish qilmoqchidim. Ajab esim kelmadi. Nima ish bu? Polat direktor? Voy Allah! Voy! Direktor nimda unutib qolganmi? Yaşımsız direktor. Tünüge qaytib ketdingizmi? Kechiring direktor, oldingizda ben hijilman. Shu oila yig'ini bilan bo'lib sal aldirishib qoldim. Kechiring direktor.
Şu dadam nerede beymen keliş şartını oturgu. Xislatmi der. Siz ma umumning ishi bilan shaxsiy ishni aralashtirib oldingizmi nima? Ha? Bu degan shirkat uyingizning gapini qilgan joy emas. Kechiring, men tezday. Direktor, qahvarimiz. Bu siz imzo qo'yishga tegishli materiallar. Bugun yana Ha, bo'ldi, qo'yib qo'ying. bunda jiddiylashgani ko'rmaganim uzun bo'ldi. Yoshiradiganman. Do'kon taqabsiz-da? Tag'am nega oldingiz? Men sirtlarni cho'klab kelay. Siz Barnoga hamroh bo'lib turing bular. Zerikib qolmasin, ha? Tag'a, havo bek sug'ib ketdi. Sukandab qolma. Bildim bular. Manikür taqam bo'lmasiniz. Ha, bo'ldi. Ma'qul. Sizga bir ish bo'lmaganda? Ha? Bir ish bo'lmaganda? Ha, yo'q. Shu ayılning ishi. Faqatla oilaning ishimi ya? Shu dadam beyman arzudan birim degan. Voy, kechiring. Ehtiyotsizlikdan yana ayılning ishini deb sapdiman. Diqqat qiling. Qarori Najib demaydi. Yuz qara chiqara olamiya. Shanxay bordan shirasmidi? Qanday qilaman? Yaxshi aytgan joylarda to'pon. Yaxshimi doktor? Yaxshimisiz? Olimsizmi bemor keldimi qarab yo'q, ha? Tekshirib qo'ying. Yo'q, kelmabdi. Bildim, rahmat. Amma, yaxshimi? Dadamcha bir aya chiqib ketdimi? Qarab baqa telefonni olibdimi? Ha, bo'ldi, men o'zim telefon olib baqay. Xo'sh. Cesur doktorun bir iş yoktu mu? Jasur doktorning dadasi kelib kelmishdi. Hozirgacha keldi. Masalansa qoldi.
Ha, cesur. Kim oldunuz? Şirayınız baş uçturuyor ya. Yo'q, boshqa ish yo'q. Sal charchab qoldi. Bunda olsa tıfır işin düşün ha. Ha? Bugün işin düşkenden keyin uyga bir berin ha. Sizga deydigan muhim bir gap bor. Ha, ma'qul. Cho'qim berin ha. Qaraganda dadingiz davolanish riqiga o'xshaydi. Bir amal qilib uni davolanish qaytib bolam. Qandaq qiyinchilik bo'lsa, doktorxonaga. Keyin pushaymon qilmang bolam. Barliq amallarni qo'llanib, uni davolayni. Gapimni uqdingizmi? Boshliq. Bu ishni burunla menga deyishingiz kerakdi. Men sizning qiynatingiz, ham boshliqingiz. U boshqa odam emas. Mening qudam bolam. Kechiring. Men sizning dadangiz bolam. Qanday gapingiz bo'lsa, menga dang. Nomus ko'nglim yerim bo'ldi. Kechiring dada. Men kichiklik qilibdimi? Düşünmem balam. Ko'nglingizni yerim qilmang balam. Rahmat dada. Rahmat. Biz bor balam. Biz bor. Har qanday ish bo'lsa birlikda hal qilamiz balam. Sizlar nim naqsh etadigan bo'lding? Voy, chaqchaqimig'ina, men naqsh etamsam. Bilan aytasamdi. Voy, bo'ldiqlar, shu ham shu hozir. Men shu bir necha naqshlarni chiqqan. Lekin o'zimning kuyinga ketga qarama. Ay, boshqa naqshlarini ayta anglaymiz. Ayta. Voy, bo'ldiqni acha. Voy, ayta. Voy, ayta, ishim bo'lmaydi. Ayta. Ayta. O'lib o'tirib nimdan xijil bo'lsa, yigitiga yurak bo'lgan ha, ayta. Voy, aytamdi. Ayta. Ha, o'rtirib aytsa, ayta. Ma'qul. Aytmamsa? Qiliq chiqa oldi deyamdi. Ayta. Bizning uyda 3 ahmoq, 3 lise cho'ng ahmoq, 3 ahmoqni boqaman deb dadam yasaydi so'qmoq. Akam bo'lsa doktor bo'ldim deb, pomizxonda yotiydi. Xislat ocham oldi yarash, xizmat o'zni atiydi. Oh yes. Voy, sen nima? Atadi o'zni so'qmoq. Voy. Aka. Shu naqshni sabsa shobamda kelar. Ovozimda koridor bir hafta. Sizlarni kim qolganmish edi? Qaysar bizni kuldirib. Endi bana naqsh aytib turdi bizga. Usul o'ynab bera. Aslan. Voy, xushal o'slan. Mevrin nelar? Aka. Sen o'ynashmoqdingmi? Voy, ukam, oldirib ishlayapsam, nada unga vaqtim bor. Jasur uchun men o'ylashib qo'ydim. Hammamiz birga xo'r etib o'qitilmamdiq. Xo'r? Ma amal buldu-ki. Men nimish o'yishmoqmaganman buni. Bo'ldi. Jiq adam bo'lgandan kim etdi, kim etmedi, hech kim uqmagan ekan. Ammo bo'ldi-ki. Bo'ldi-ki. Oliy maktabda harbiy mashg'ulotda hammizga ittifoqlik ko'rishga o'xshaydi tatqichun. Musiqaga Men bo'lmasa yumor aytay. Anda? Yumor? Ha. Yo'q, mo'min. Yumor etmay ishimiz lapar o'ynaydi. Hozirli bir repetitsiya qilamiz-chi. Qo'pol o'ynaymiz. Sizchu? Siz nima ishlaysiz? Aka. Parvar. Hey aka, uyda nima ishlayotganini bilamsan? Nima bo'ldi? Baldırım ödücü, naqshi musobaqasi uchun qizg'in maslahatlashib ketib bordi. Ha, shundaqmi?
bir uy degan xafalık bo'lmaydi degili bo'lmaydi. Lekin xafalashib qoldik deb botlab o'tayversa bo'lmaydi-da. Vallahi o'zaro yana kelishib, yana kulishib, shundoq o'tish kerak emasmi? Endi bir uyga o'xshayapti degan. Mushundaq olsun, nima degan yaxshi, ha? Bu turmush deganda tang yig'lab, tang kulib o'tadigan gapga. Shu. Aka. Bu bolalarını ərz qıb, yaxşı qıb dikənsə. Qandaq? Qara ulanın inaq icil bo'lib ketganiga. Amma. Oy bolam. Jasur, vallahi o'tama yenib chiqibsan bola. Sen bilan birdan paranglashib kirgan. Әмі сәсілі параңлышыңла. Мен бағу кіріп кейлерімді көрәй. Ma'qul, ma'qul. Dada. Aytadigan umr qo'ydim. Bezim doktorga o'zim bermay. Tayyorlab qo'ying, ha? Men sizning o'zimni bunday tashkil etishingga qarab tura olmayman. Balam bu sen o'zing qarab turmaydigan masala emas. O'zimning tanlashim deb necha dedim o sana. Avval bir sinab boqayli, dada. Sinab bo'lgandan keyin ondan tanlasammi bo'la? Hadi ishim batdi. Undaq bo'lsa ishim tugagani borayli. Qandaq vaqt bo'lsa men seni saqlab turay. Sening o'g'ling bir doktor, dada. Sen ming mushaqqatni meni o'qitib, mushunchalik odam qilding. Men sen uchun ozroq bir ish qilib berib boqay. Menga bir fursat bergin bo'lamdi. Ma'qul. Men o'ylashib boqay bo'lam. Dada. Rak hujayrasi bir kun bo'lsin baldir kontrol qilgan yaxshi. Bu chaqchaq qilgan ish emas. Men o'ylashay dedim-ku bola. Kirivering. Qachon kelganding? Rak hujayrasini bir kun bo'lsin baldir kontrol qilgan yaxshi degan yetkagan. O'zamiz. Acaba dadam emasdi? Senga so'ratmi? Dadam emasdi? Senga so'ratmi? Aka, baldırlı qaytib kiribsan qo'y. Putum sal to'nab kelyapti. Paypoqni yana birini qo'shib kiyib olay. Agar do'konda xaridor jiq bo'lmasa, do'konni taqabli qaytib kirmamsa? Qarab boqay, yashunda qilaman. Ha, mayli. Meni qo'yma. Nerede? Voy meni qo'yma, men o'zimdan paranglashman. Nimada qilsa? Voy meni qo'yma. Avan gapimni angla. Hey, sen aşağıdaki köydün. Bak bulduk ya. Vay çok. Güldürüverip üşüyümün üstüne uyaydın Allah. Gülmeyem. Bombaydı. Şuyuz üzük kes bombaydı cuma. Ay, Cesurga xislat açamaca kırpılamaydı o. Ne demiş kırıp kala? Nemişqa baldır demeyse. Ben bir tek yakında bildim. Dadam bizning bilib qilishimizni xohlamaydi. Bu nima degani? Dadam bunu axir qonunni uyda hech kim bilmasin degan. Hech kim bilmasin. Bilib turib bilmaslik salom deganmiz.
Şundoq. Bu mümkün emas. Men herkese de qılamayman. Dede, bu dadamның axir arzusi. Dadamның faqat 3 ay vaqt qaldı. Alım kam. Ama bir şey ne? Hiç olmadı. Dadam bilan faqat Uzak bas Altay. Şunumuz dadamdan yürüşümüz gerek. Sen kirip dadam desem, o texim azaplandı hadi. Cesur. Sen doktor ol. Operasyon kısa bulundu o Cesur. Dadamdan ayrı kalmak olmaydı. Bütün küçümle tırşatını hadi. Dadamның qandaq canı bizga geçti bilmay yotidu. Dede? Dede? Siz anneni bilip durun. Ne güçlü ademeysiz.